modellirование bo'yicha birinchi bo'lib o'tadigan narsamizni o'zi aslida model nima? O'zi model nimadan tashkil topadi? Shularni tushunchasi beraman. Misol uchun bitta mana bu o'ng tomonda bizda obyektlarni joylashgan qismi plane degan model bor. Bular tayyor modellar hisoblanadi. Box, sfera, silindr, bular nima deydi? Geometrik formalar, ular tayyor kiritilgan maxga. И shu programmada, ya'ni poligonning xususiyati bu yuzani tashkil qiluvchi jism hisoblanadi. Ya'ni odamni organizmida hujayralar tashkil qilsa, bizani tashkil qiluvchi qismimizni 3D grafikada obyektlarni tashkil qiluvchi bo'lgan narsa bu poligon hisoblanadi. Poligon bu bir umumiy qilib aytganda ko'p qirrali jism. Ko'p qirrali, ya'ni masalan bu yerda 4 ta qirrasi bor. Bu obyekt 5 ta qirra bo'lishi ham mumkin, bu obyekt 3 ta qirra bo'lishi ham mumkin. Minimal 3 ta qirra, 2 ta qirra bo'lmaydi. Poligon nimadan tashkil topgan? Masalan, ko'rinishidan 4 burchak hisoblangan narsa, mana shu 4 burchak poligon bizani sohada eng to'g'ri hisoblanadigan qism hisoblanadi. Ya'ni masalan, 3 ta guruhaga bo'lamiz. Masalan, kopiya qilib, hozir men shift bilan strelkani boshqargan holatda o'tolmayman, ya'ni ko'paytiraman. Tak, masalan, buni converting editable poly qilib bittasini olib tashlaymiz, edit vertexda remove bosib, mana 3 ta qirrali bo'ldi. 3 ta qirrali. Bunga bo'lsa, men buni ham convert to editable poly qilib tak, chamfer qilib bitta yana segmentga qo'shaman. Masalan, bu bizda hozir masalan 4 burchak, 3 burchak, 5 burchak bo'ldi. Bundan buyog'i ko'payib boraveradi masalan. 6 burchak, 8 burchak, lekin bularni ko'payishib va kamayishidan bilish kerak bo'lgan asosiy qonun qoidalar bor. Ya'ni model yasalayotganda har bitta yasalayotgan qism 4 burchak poligondan iloji boricha 4 burchak holatda bo'lishi kerak bo'ladi. Eng minimal holatda 3 burchak yoki 5 burchak bilan tugallanishi mumkin. Bunga bir nechta sabablar bor. Bularni men hozir ko'rsatib o'taman. Tak, birinchisi men box hosil qilaman. Box. Masalan, tak, box emas, ko'p qilaylik. Mana to'g'ri 4 burchak bo'lgan hamma tomoni obyekt. Bu obyektimizda danny moment hamma tomoni bo'yicha 6 ta poligondan iborat bo'ladi. 6 ta poligon. И buni tashkil qilayotganda ko'rasiz, shu o'zining yo'nalishi bo'yicha yig'ilyapti, bir-biri bilan bog'lanyapti. Agar buni tak o'ng tomonga mishka bilan bosib convert to editable poly qilsak, bu ichidagi strukturani yo'q qilamiz. Masalan, agar boshdan aytib o'tadigan bo'lsam, tayyor obyektlarning asosiy xususiyati bo'ladi. Masalan, box yoki sferani ham olaylik. Ikkita bir-biriga o'xshamagan obyekt. Uni ham poligon tashkil qilyapti, buni ham poligon tashkil qilyapti. Faqat sferada poligonlarning soni ko'p, boxda minimal nechta bo'lishi kerak bo'lsa, shuncha. Но har bitta tayyor bo'lgan obyektlarni boshqarish imkoniyati bor. Ya'ni interfeys darsida ko'rib o'tasiz. Bizda birinchi hozir create razdeli bo'yicha geometri qismidan oldik bu obyektlarni. Endi modify paneliga kirsak, ularni parameters degan joyida ikkala obyekt parametrisi bor. Xuddi shunga o'xshab, mana mana plane da ham. Ya'ni 3 ta obyekt bizda hozir tayyor. Ya anaqa yasadik, yasamadik, уже bor narsani bu yerda hosil qildik. Ularni o'zini razmeri bor. Razmer berishingiz mumkin. Uzunligi, eni, katta kichikligi yoki sferaga masalan radiusi, uni ham katta kichikligi yoki mana masalan boxda ham уже tayyor kub berganimizda hamma tomonini ровный qilib berdi. Xolasiz, buni общий o'zingizga kerak bo'lgan razmerda moslab olasiz. Keyingisi har bitta segmentni, ya'ni tayyor obyektlarni segmentlarni boshqarish imkoniyati bor. Masalan, hozir bu yerda первоначальный men bir-bir berib chiqdim. O'zida ko'pincha tayyor holatda 4 ta segment qo'yiladi. Ya'ni obyektni yasayotganda nechta poligondan iborat bo'lsa yoki segment hosil bo'lsin deb masalan, zadachi ko'rsatiladi. Agar 4 ta sizga kerak bo'lsa, 4 ta holatini qoldirasiz. Kerak emas bo'lsa, именно уже
dandy moment bizga hozir bitta holatni tushuntirishim kerak bo'lgani uchun shuni qo'ydim. Masalan, endi sferada. Sferada ham xuddi shu. Buni segments degan joyida masalan 32 ta turibdi. Sizga masalan kamroq kerak bo'lsa, masalan kamaytirgan sayin bizning dumaloqimiz ham formasi dumaloq emas, uje boshqacha forma hosil bo'ldi. Lekin sfera turibdi. Endi farqi nimada? Farqi hamma o'sha bizni biladigan formalar, masalan, dumaloq bo'lsa, dumaloqni bittada dumaloq qilib qo'ya olmaysiz. Uning uchun o'zini kerakli bo'ladigan sondagi poligonlari bo'lmasa, dumaloq hosil bo'lmaydi. Xuddi shunga o'xshab to'rtburchakda ham. Agar o'zini soniga kerak bo'lgan sonda bo'lmasa, segmentda dumaloq anaqa to'rtburchak hosil bo'lmaydi. Lekin bu yerda уже minimalni bitta turgani uchun всё, уже buni to'rtburchakdan uchburchak qilib qo'ya olmaysiz. Zadachasi уже boks turibdi. Siz faqat segmentlarning sonini kontrol qilishingiz mumkin bitta. Uzunasiga, balandligiga, eniga siz segment sonini ko'paytirishingiz mumkin. Bu ham qilinadigan ishi nimasiga qarab, xususiyatiga qarab. Masalan, dumaloqda, dumaloq bizda 6 ta kamlik qildi, xolasiz masalan 5 ta. Mana holat eng minimalisi bu ikkita piramida qarama-qarshi turgan holatda hosil bo'lar ekan. Bizga значит ko'proq kerak, shuni dumaloqimiz hosil bo'lishi uchun. Mukan bu tayyor segmentlarning nastroykasi hisoblanadi. Xuddi shu narsa qolgan obyektlarga ham tegishli. Любой obyektda o'zini kontroli bor segmentlar bo'yicha. Radiusi bo'yicha kontrol, balandligi bo'yicha segment qo'shish. Eni bo'yicha segment qo'shilyapti. Masalan, bizda mashhur choynak bor, 3D grafikada. Ko'p narsa uchun ham misol sifatida ishlatiladi. O'zim ishlataman. Buni ham xuddi shu segments. Ularning soni boshqariladi. Endi bu yerda aytib o'tmoqchi bo'lgan muhim narsa shu narsaki, именно shu segmentlarning sonini bilgan holatda obyekt yasaymiz biz. Model sohasida общий narsa biz obyektlarda segmentlarni yo'nalishini ko'ra bilishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni to'satdan bitta obyektdan, 3 ta obyektdan yoki 10 ta obyektdan misol xolagan narsamizni yasa olmaymiz. Bizga talab qilinayotgan sondagi segmentlarni bilmasak, ya'ni hisoblab chiqmasak, forma tashkil qilib qilmaydi. Xuddi shunga o'xshagan narsa, xuddi shu narsa, ya'ni aytganimdek, masalan, boks hosil bo'lishi uchun 6 ta segment kerak bo'ldi, 6 ta bo'lishi kerak bo'ladi. Dumaloqda masalan segment sonini tak bu yerda hozir bil bo'lmaydi bitta funksiyani yoqamiz masalan bu yerda mana plus bosamiz configure viewport sekirib statistik degan joyi bor o'sha yerdan total bor selection bor и total selection bor show bosamiz apply qilsak bizda chap tomon tepada obyektlarda nechta segment umumiy hozir рабочий пространствода borligini ko'ramiz masalan hozir 2152 ta poligon tashkil qilyapti hozirgi holatda. I total bilan selectionni yoqamiz, masalan, selection o'zi bor. Masalan, bu yerda faqat tanlangan obyektni poligonini ko'rsatish mumkin. Nechtaligi, masalan, dumaloqda hozir 840 ta poligon hisoblanyapti. Sferada 576 ta, boksda masalan 12 ta. Endi 12 ta deyotganim, masalan, shu tushunib aytib o'taman. Men aytdimki, bu yerda 6 ta poligon dedim, to'g'rimi? Lekin aslida любой poligon uchburchakdan iborat bo'ladi. Sababi, masalan, hozir 12 ta bo'ldi, 2 ga bo'lsa 6 ta bo'ladi. Poligonni 2 ga bo'lib turgan ko'rinmayotgan segment bor obyektlar, любой obyektimizda. Masalan, tak, buni ko'rsatish uchun modify listga, mana modify panelda modify listga tushib, edit edit patch degan narsani beramiz. O'shanda har birta poligonimizni 2 taga bo'linganini ko'rib turamiz. Ya'ni umumiy qilib aytganda poligonni eng asosiy formasi bu uchburchak. Uchburchakdan tashkil bo'ladi to'rtburchak. Endi bu yog'iga masalan 5 burchak bo'ladimi, 6 burchak bo'ladimi? Masalan, mana mana holatlarda bularda ham segmentini ko'rishimiz mumkin. Masalan, edit patch beramiz. Endi bu ham uchburchak formadan уже 5 burchak chiqotganini ko'ramiz. Mana mana uchburchakda bu shunaqa narsa chiqmaydi, sababi o'zi uchburchak bo'lib turibdi. Edit patch beramiz, просто ko'rish uchun hech narsa chiqqani yo'q. Chunki buni asli bu uchburchak. Asli uchburchak. Lekin nimaga savol tug'ilishi mumkin? Nimaga uchburchak bo'ladigan bo'lsa, asli uni ularni ko'rmayapti. 3D grafikada
bir-ikkita qonun qoidalarni kiritishgan. Sababi biz obyektlarni modelini yasayotganimizda biz sodda holatda yasaymiz. Ya'ni umumiy qilib aytadigan bo'lsak, hozir yana bitta ish ochaman, shuni tushunarli bo'lish uchun. Obyektli turbusimiz degan funksiya beriladigan holatda yasaladi. Ya'ni tayyor obyekt bo'lsa-ku, mana mana bularga o'xshagan narsa bo'lsa, segmentlarni avtomatikki o'zi kiritadigan holatda bo'lib turibdi. Xolasiz masalan, kamaytirib, nikachisini produksiya bo'lishi mumkin, yo ko'paytirib, idealni toza bo'lgan sillu obyekt hosil bo'lishi mumkin. Так, hozir bu yerda mana bitta shumla paydo bo'ldi. Biz mana yo panelda realistik degan narsa yo'q o'tirgan. Bu ko'pincha slabiy kompyuterlarda qotadi, o'shaning uchun kompyuterda shu funksiya yo'qolib qolsa, azgina qotishi mumkin. Mana shaded qilib qo'ysangiz, bo'lim meni effekt yo'qoladi, normalni ishlaydi. Prosta bu innovatsiya qilib qo'yayim. Men aytayotganim biz sodda holatda biz ishlaymiz, birinchi modellarni, keyin detalli holatga keltiriladi. Так, birinchi bu funksiyani shu obyektni ko'rsataman. Masalan, bu yerda hozir mana bu yerda ko'rinmoqda uchburchak. Bu yerda ko'rinmayapti. Bunga endi modifiyga o'tib, modifiy listdan pastga tushib, bu yerda har xil modifikatorlar bo'ldi. Obyektlarni o'zgartirish, har xil bir formulalar kiritadigan, o'zining xususiyatiga ega bo'lgan funksiyalar. Shu yerdan biz turbo smooth degan funksiyani yoqamiz. Bosamiz. Buni mana bu dumaloq formulaga keltirib qo'ydik. Ya'ni sodda holatida edi. Buni formani, ya'ni segment mana bu segment uruvini ko'paytirganim sayin segment soni ko'payib boryapti-da. I forma gladki bo'lib qoldi. I buni ham masalan bundoq qaraganda ikkita to'g'richak edi. Bunga ham turbosmos berdik. Masalan bunga ham beramiz turbosmos, lekin ikki xil effekt. Mana turbosmos beramiz. Deformatsiyani уже xunib otganini ko'rishingiz mumkin. Ko'paytirganim sayin bizda idealni dumaloq chiqmadi. Уже qanaqadir nisimetriya bo'lgan, shunaqa dumaloq effekt bilinmayotgan narsa bo'ldi. Bundan qaraganda bu ham turbusimiz bo'ladi, defekt qanaqa detal soni ko'payibdi, lekin forma bizda kerakli funksiyadan emas. Bitta misol, mana mana bu choynada ham shu misol kiritishimiz mumkin. Так, buni segmentini sonini kamaytiramizdi. Yana bitta kamaytiraylik. Buni ham ko'pay qilamiz. Bittasiga edit batch beramizdi. Endi buni aslini ko'rsatib, ikkaloviga turbusimiz beramiz. Baravariga ham berish mumkin. Mana ikki xil effekt. Bittasida forma simmetrichni ko'payotdi. Tekis poligonlar soni ko'payib boryapti. Ikkinchisida уже g'alati ko'rinish, ya'ni ko'payish ko'payotdi, forma nito. Endi bu narsani именно nimaga turbusimiz ko'rsatdim? Men aytganimdek, biz poligon ishlaganimizda sodda holatda ishlaymiz. Masalan, mana poligonni olamiz deb, buni ham ko'pay qilaman, shiftni bosib turib. Takroran ko'payam bo'lsamiz deb. Bittasiga так. Tekst holatda ko'ringlar, shu effektlarimizni edit batch beramiz. Так, ikkaloviga turbusimiz beramiz. Turbusimiz. Mana nima hosil bo'ldi. Bittasida simmetrichni bo'lmoqda. Har bitta uruving masalan 0 tursa, shunaqa effekt berilmaydi. 1 tursa, har bitta poligon 4 ga bo'linadi. 2 ga qo'ysangiz, har bitta o'sha bo'lingan poligon yana 4 ga bo'linadi. Shu shunga o'xshab, mana nima qilib boraveradi-da? Nima deydi? O'zgarib boraveradi. Mana bu yerda ham xuddi shu narsa. Ya'ni bu yerda ham forma to'g'richak bo'lib, uchburchak bo'lingani bilan segment qo'shib boryapti. Lekin qo'shishi masalan uchburchakni 3 ga bo'lib to'g'richak hosil bo'ldi. Birinchi nimada masalan 1 ga qo'yganda uchburchakni 3 taga bo'ldi har bir uchburchakni. Lekin bo'lingandan keyin уже obyektda uchburchak qolmaydi. Hamma qismlar to'g'richak bo'lib qoladi. Idealish ketiladigan ko'payish уже har bitta to'g'richakni 4 taga bo'lib boraveradi endi. Prosta eng asosiy fayl bizda uchburchakdan iloji bo'lsa tashkil topish kerak emas. O'sha boya mana mana bu formatda ko'rsatganimdek, aslini olishimiz kerak bo'lgan formada forma deformatsiya bo'lib ketadi, xunulashib ketadi. Silulash imkoniyati bo'lmaydi. Misol uchun bitta, так, buni masalan yopamiz. Mana bitta anaqa ochaman. Gul effekt olaylik. Так.
Effects. Hemen bu file. Ben bir ethernet soketim de. Hazır. Hemen bu file. Anladım. Misal için. Mesela umumiyet korunuşu. Hatta şu obyekt. Şu obyekt asos kılıp. Yani şu rasımı uzdan. Bu gullanı formasını çıkardım. Demek ki asoslanıp. Просто асо ошо моделирование, яъни модель ясаш методини қўллаган ҳолатда форманинг полигонларини керакли жойга қўйиб чиқдим ўзини йўналиши бўйича. И бунга ҳозир турбусмиз берилган. Агар шуни ҳозир ўчирсам, форма тўбурчи полигонлардан иборат бўлади. Ҳар битта полигон ўзини йўналиши бўйича кетади. Ташкил ўзини ташкил қилаётган йўналиши бўйича гулларни содда ҳолатда ясаб олдим. Sodda holatda. Masalan, kerakli joyda masalan, bu yerda kattaroq poligon kichinashib borayotgan poligon kichinashib boraveribdi. Lekin bu poligonni asosiy katta kichigiga qaralmaydi. Formani to'g'ri, ya'ni poligonni forma asosida to'g'ri qo'yasizmi yo'qmi, o'shanga qaraladi. Agar aytganimdek, mabodo siz bu joyini tak. Shuni kopiya qilinglar. Kopya qilamiz de, boya qilingan ishi beraman bu yoqqa. Tak, subdivide beramiz. Edit patch beramiz. Mana bu yerda hozir uje 3 burchakka bo'lim ketdi. Bunda to'g'ri burchak, bu toza hisoblanadi. Bu uje xato hisoblanadi. Endi yasalganda bunaqa yasash iloji yo'q o'z aslida. Iloji yo'q. Просто momentlar bo'lib qoladi. Так, moment degani qanaqa? Masalan, to'g'richa yasab kelyapsiz-da, ya'ni poligonni to'g'ri qo'yib kelyapsiz. Qatigadir kelganda, masalan, mana bu joyini bitta joyiga poligonni ikkiga bo'lib qo'ying. Masalan, bunday qilib. Ya'ni bu yerda normalni kelyapti, bu yoqqa kelgan qanaqadir segment qo'shilib qolgan. Turbusimiz yo'qsa, mana shu joyimda defekt hosil bo'ladi. Bu defekt modelni nimasiga ta'sir qilishi mumkin. Так, bu yerda uncha bilinmadi. Masalan, mana bu joyga qo'shishim mumkin. Qatoro joyini inobatga olsak, effekt bilinadi masalan. Bu yerga defekt uch burchakka qo'shib qoldi, i bu yerga qo'shib qoldim. Bu ishda bo'lib turadi, masalan, bir xil modellarni yasab kelasizda, bu ishi davomida ko'ramiz. Ya'ni yasab kelayotganingizda bu yerda hamma obyektlar ya'ni hisob-kitob bilan qilganman. Shunda har bitta poligonni yo'nalishini topib olgandan keyin, ya'ni bu yerda bir-biriga o'xshamagan obyektlarning tomonidan ularni bir-biri bilan bog'lamoqda. Ya'ni o'sha bog'lanish to'g'ri bo'lsagina sizning poligoningiz toza bo'lib chiqishi mumkin. Endi nima aytayotganim, mabodo bog'lanish kelayotganda bitta joyda uch burchak bo'lib tugayotgan bo'lsa, turbusimiz bersak, anaqa defekt hosil bo'ladi. Agar bir ko'zingizda formani his qila bilish bo'lsa, mana bu yerda sillu bu yoqqa kelgan qanaqadir defekt bo'lganini ko'rish mumkin. Ya'ni mana shu narsa obyektni toza chiqmasligiga olib keladi i bu yerda qanaqadir shlifovka toza bo'lmagandek bo'lib turibdi. I bu narsa именно shu uch burchakni qo'shilgan hisobiga. Endi uch burchak bu noto'g'rimi, to'g'rimi deb agar savol beradigan bo'lsangiz, aslida obyekt har bir poligon uch burchakni tashkil topganining sababi bu fizikasi shunaqa hisoblangan. Ya'ni tuzilishi shunaqa. Kompyuterda shunaqa dasturlangan. O'sha dasturlangani bilan endi turbusimizni biz obyektlarni obyektlarga turbusimiz berganimizdan keyin ular yana ham tozaroq holatga kelishi kerak bo'lishi kerak. Ya'ni mana bu obyektni turbusimiz bersak, bu sillulanishi kerak. Endi nimaga сразу sillu yasalmayapti? Misol tug'ilishi mumkin masalan sizda umuman 3D bilmagan odam sifatida nimaga сразу sillu yasalmayapti? Poligonlarni sillu chiqishi uchun juda ko'p miqdorda poligon bo'lishi kerak bo'ladi. Masalan, agar shunaqa yasolaydigan bo'lsangiz, ya'ni bittada buni yasolaydigan bo'lsangiz, shuni yasab chiqish kerak, har bitta poligonni qo'yib chiqish kerak bo'ladi. Bu degani, misol uchun bitta poligon sazlat qilamiz deb. Poligon ham qanaqa? O'sha sillu bo'ladigan ahvol, nima ko'rinishda, razmer beryapmiz deb. И буни конверт ту editable poly қилиб, яъни editable poly бу именно асосий бизнинг инструментимиз, объект ясашда.
biz bunu rushnoy yo'nalishi bo'yicha binani qo'yib chiqishimiz kerak bo'ladi. Endi hozir man bir taraflama ishlayapman, masalan endi obyekt qanaqayu и man boshlagan ishim qanaqa, obyektni kichkina poligondan boshlab yasashni boshladim. Turbus muz bo'lganda mana shu elementim nima bo'lishi kerak edi, ya'ni elementim silovlashadi har turbus muz berganimda. Endi turbus muz berilmasdan сразу shunaqa yasaydigan bo'lsangiz, formalaringiz bunaqa toza bo'lmaydi, ya'ni silov bo'lmaydi. Boyagindagi mamyoda berganimizdek deformatsiya hosil bo'ladi. И bunaqa ham chiqmaydi даже. Ya'ni уровеньlar bizda ankoros bir tekstda aylanib ketyapti. Nimani hisobiga? Aslida biz boshida umumiy asosiy formani yasab olganimizga и kerakli o'sha masalan burchak hosil bo'ladigan joylarda o'zini funksiyasini berib segment qo'shganimiz. Silli bo'ladigan joylarda poligonlarning orasi katta bo'lib, bir nima deydi, ko'ziga ham katta tushadigan formada turibdi. Ingichka burchak bo'ladiganlari, burchak o'ziga yaqin bo'lib turibdi. Silli bo'ladigani orasi uzoq. Lekin turbus muz bo'lganda shu hamma hisob kitob olinganini hisobiga biz aslida rasmdan olishimiz kerak bo'lgan forma chiqyapti. Ya'ni aslida shu qonun qoida bo'yicha qilinadigan bo'lsa, obyekt sodda holatda yasab olinadi. Keyin bunga turbus muz yoki masalan boshqa funksiya bor, mesh smooth degan. Mana shu funksiyani bergan holatda obyektlarimizda silluv effekt hosil qilamiz. Tak. Deyishotdi mana bu. Tak, bu bo'yicha bir tushunarli bo'ldi. Nimaga biz poligonni sodda holatda yasab olamiz? Чтобы o'zimizga birinchi qiyin bo'lmasligi uchun bu birinchi qoida. Yasash bu мелкий holatda yasash obyektni juda azobli ishdi. O'zi aslida men bu sodda holatda yasash juda azob. Endi bitta shu turbus muz qilmasdan сразу yasayman deyish bu уже nima deydi, adskaya robota deydi. Bu yasash iloji ham yo'q, bu buni yasaydigan odam masalan ahmoq deydi deyishadi. Bu shu boshqa narsa emas. Ya'ni bekorga vaqtingizni ketkazgan bo'lasiz. Ekskavator bilan qazish kerak bo'lgan joyi bir qo'shuvda qazib o'tganda effekt bilan hosil, ya'ni barobar. O'shaning uchun ekskavatorimiz turgan holatda bu ishni qilmaganimiz yaxshiroq. Tak. Darsh buni yopamiz. Tak. I poligonni boyagi poligon qismiga qaytamiz. Nimani aytaman endi bu gal? Boygindagi bitta poligonni hosil qilamiz. Tak. Qarom 50-50 hosil qilaylik. Mana obyektimiz bizda. Tak, buni rangini ozgancha bunday yorishlik qilamiz. Tak, mana poligon bizda hosil bo'ldi. Buni kopiya qilaman-da. Ha, bunga men turbusimizni beraman. Mana bizda turbusimiz obyekt 2 tagi bo'lindi. Ikkinchisini. Ikkinchi beraman. Bizda 3 xil forma, ya'ni poligon o'zi bitta dona to'rga bo'lingan qism, i o'sha bo'lingan qism yana to'rga bo'lingan holat. Mana shu segmentlardan biz deformatsiya hosil qilishimiz, ya'ni kerakli forma hosil qilishimiz uchun faqat nima deydi? To'g'ri chiqqaningiz o'zi kifoya bo'lmaydi. Tak, endi boshqa forma hosil qilaman. Endi modelni yasalgan holat deylu. Tak. Tasavvur qiling, biz bu yerda уже obyektimizda 4 ta segmentdan tashkil topgan. И bu tashkil topgan segment kon editable poly orqali bizda tak mana buni ko'taraylik. Qanaqadir deform qanaqadir forma paydo bo'ldi, mana bu yuza. И bu sodda holatda yasalayotgan nima hisoblanadi? Buni kopiya qilamizda, ya'ni yasab olganimiz shu forma. Endi mana bu tekst edi. Bizda tekst forma edi. Bu yerda turbus muz berilganda effekti faqat detal ko'payganligini ko'ramiz. Lekin aslida turbus muz effektini qachon ko'ramiz? Qachonki obyektimiz nestandartni har xil bortma i ichiga kirgan formalardan iborat bo'lsa, o'sha biz xudo xolis keyingi darsda o'tadigan mebellarni gul formalarini tashkil qiladigan nestandartni forma yuzalardan iborat bo'ladigan bo'lsa, o'shanda turbus muz berganimizda effektini boyagi ko'rsatganimdek
ko'rishimiz mumkin. Ya'ni boshida bir qarab qaraydigan bo'lsa, burchak forma bo'lsa, turbus muz berishi natijasida o'sha burchak formalarimiz yumshoqlashdi. Keyin ko'paytirsa, yana ham yumshoqroq bo'ladi. Obyektimizda tak mana men buni tak hamat poligonni belgilaymizda. Poligon o'zi bir yumshoq bo'lmagan holatda qanday ko'rinishini ko'rishimiz mumkin. Tak poligon material ID'ga kirib yo'q, poligon smoothing groups'ga kirib clear all qilsa, bizda poligonimizni nimadan tashkil topgan topotganini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni qirrali forma. И o'sha qirrali formaga boshqatdan beramiz endi. Turbusimiz beramiz. И shu formamizni yumshoqlashdi. И shuna qilib ketaveradi, masalan, obyektingizni sodda holatda yasab olaverasiz. И turbusimiz berganda o'sha yumshoq formangiz kelib chiqaveradi. Endi bu yumshoqlik ham nimani hisobiga? Masalan, hamma obyektim yumshoq emas, gulimizni bir qismi yumshoq, ikkinchi qismi qanaqadir ostri burchaklardan iborat bo'ladi. Bunaqa paytlarda nima qilinadi? Bu savolga mashhur formani tishimizni ikkinchi forma hosil qilamiz. Tak. Ishlayotganda ko'pincha segment masalan hozir ko'ramiz, to'rttali bir xilda ko'rinmaydi nechta sonini. F4 bosasiz, shu segmentni yoqish uchun. Obyektlarda F4da segment qanaqa ko'rinishda bo'layotganini ko'rishimiz mumkin. F3 bossangiz, faqat setka holatini ko'rsatadi. Bu ham qulay, masalan, bir xil obyekt orqasida boshqa obyekt bo'ladi, ko'rishimiz kerak bo'lib qoladi. O'shanda F3 bosib setkaning orqasini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni orqasi bilan ko'rishimiz mumkin-da. Tak, hozir bizga bu shart emas. Tak, mana shu obyektni hosil qilamiz. Mana yumshoq emas, mana shu formamizni, mana shu formamizni yumshoq emas u, lekin mana tomonida burchagi bilan hosil bo'lishi kerak. Tak, editable polyni o'zidan age degan narsa bor. Mana age dan tak, faqat mana bu ikkita segment tanlaymiz. Mana shu yo'nalish bo'yicha men burchak hosil qilmoqchiman. Extrude degan narsaga kelib, tak, mana bu 0. Bularning hammasini nimaligini tushuntirib o'taman, prosta sizga misol sifatida ko'rsatish uchun. Mana men ikkita tomondan segment qo'shaman qo'shimcha. Lekin mana bu keng holatda emas, imonni bir-biriga yaqin bo'lgan holatda. Kichkani tak bosamiz, segment qo'shdi. Bu segment ham to'r burchakdan iborat. Poligon. Lekin natija qanaqa bo'ladi? Turbusimizga kiramiz-da. Turbusimizga. Keyin ko'paytiramiz. Agar effekt ko'radigan bo'lsa, bizda bu yo tomondan qarayotganda plavni forma bo'ldi. Lekin o'sha plavni formaning o'zi burchak holatda ketyapti. Burchak holatda ketyapti. Lekin bu ko'rinishi aslida burchak. Ko'rinishi aslida burchak. Segmentlarning orasini yaqin bo'lgan hisobiga bu forma tashkil qilindi. Agar lekin yaqinroq keladigan bo'lsa, aslida o'sha burchak qilinayotgan formalar ham bizda yumshoqligini ko'rishimiz mumkin. Formada poligonlarda obyektlarni, shu poligonida ularni poligonini kichkina bo'ladimi, katta bo'ladimi, bu narsadan qat'iy nazar, har bitta katta kichik poligonni turbusimiz har bitta o'zini anaqasida urvinida to'rga bo'lib boriladi. O'sha bo'linish prosta mana bunaqa tekislikda bo'linish bo'lmaydi. Masalan, tekismi? Shu tekisligicha qolib, nima deydi, ko'payish bo'lmayapti. Nimaga masalan, tekis formadan sirasi turbusimiz berilganda nima deydi? Plavni forma bo'lmayapti. Sababi poligon asosiy asnovasi hozir bu imni to'r burchak bo'lib turibdi. Masalan, xuddi shu to'r burchaklarni boshqa forma hosil qilamiz. Bu ham xuddi shunaqa to'r burchak forma bo'ladi, lekin sal poligonni strukturasi boshqacharoq bo'ladi. Tak, buni convert to editable poly qilamiz. Editable polyni ikki xil usuli bor berilayotganda, bu ham orada bilib qo'yishingiz uchun obyekt plane holatini yo'qotmagan holatda edit poly berish mumkin. Masalan, full modifiersga kirib editable poly, mana edit poly kiramiz. Xuddi shu funksiya. Masalan, orada editable polyda masalan yoqmasa, o'chirib qaytadan masalan asnovaga qaytish mumkin formaga. Yoki umuman asnovani yo'qotib yuborgan holatda konvertatsiya qilish editable poly. Endi bu asnova uje plan emas,
editable poly bo'lgan funksiyali obyekt. Ya'ni poligonalli obyekt. Buni faqat ruchnoy kontrol qilish mumkin ekan. Так. Qilmoqchi bo'lgan ishni qaytamiz. Men bu poligonga bitta funksiya beraman. Bevel degan. Bevel poligonni так. Qilamiz. Ichkariga anaqa funksiyani qo'shish mumkin. Hamma tomonidan nima deydi? Ichkariga poligon tortgan holatda o'zini formasini yo'qotmaydi-yu, shu poligon tortib boradi. Aslida bo'lgan burchaklardan forma tortadi. Bu yerda hozir faqat yuzasi bo'yicha qo'shil nima deydi? Poligon sazlatib qo'yaman. Xolisiz buni masalan balandligini ham kontrol qilish mumkin. Bu yerda hozir zadacha faqat yuza bo'yicha. Bitta ichkani bossamiz. Так. Mana. Tashqaridan qaraganda o'sha obyekt o'sha forma, o'sha razmer. Lekin strukturani ko'ramiz. F4 bosamizda. Bunda faqat bitta poligon, bunda uje 5 ta poligon. 5 ta poligon hisobi, mana mana bu joyda poligonga bevel berganimiz hisobi. Bevelda o'sha poligon hamma tomonidan yana segment qo'shib boraveradi. Uni ham berish usullari bor. Masalan, uni ham u ham formasiga qarabdi. Так, bunga turmusimiz berdi. Berganda ko'rdingizki, mana mana bu forma hosil bo'ldi. Ya'ni segment qo'shildi. Qo'shilib forma o'zgarmadi. Lekin buni strukturasi boshqacha bo'lgani uchun bunga agar turbusimiz bersak, buni formasi o'zgaryapti. Nimani hisobiga nima deb o'ylaysiz aslida? To'rgan cho'chilgani bo'lmayaptimi endi? Endi buni hali bilmaganingiz uchun javob masalan bera olmaysiz, bu anaqa tabiiy holat. Obyektda poligonni o'zini yo'nalishi bo'yicha turbusimiz o'zini o'sha formani yo'q anaqa beradi. Masalan, agar bir sodda qilib tushuntiradigan bo'lsa, poligonni age-lari age degani mana bu nimalar hisoblanadi? Liniyalar hisoblanadi. Age qo'shilib boriladi. U age qo'shilish natijasida obyektda так, mana mana bu nuqtalar hosil bo'ladi. Masalan, age 3 lar nuqta tutgan joyda vertex bo'ladi. Ya'ni nuqtamiz vertex deyiladi. Liniyamizni ribro, masalan, age tarjimada ribro qovurg'a. I shu age-larni tutashgan hisobidan bizda poligon hosil bo'ladi. Ya'ni mana uchun 4-chi anaqamiz poligon. Mana mana bu 3 ta narsada o'sha poligonimizni tashkil qiladigan struktura. Mana mana bu uchinchisi border, bu obyekt emas, bu prosta obyektlarda masalan chegarani tanlash funksiyasi bor. I element. Element umumiy poligonlar tashkil qilingan obyekt o'zi. Bu yerda element polni poligonlar hammasi tanlanadi. Poligonda alohida boshqarish xususiyati bor. Endi men aytayotganim, masalan men buni yana ham tushuntirib aytadigan bo'lsam, ko'ros to'g'richak formaga turbusimiz berganimizda forma uje to'g'richak emas, dumaloqroq bo'lib qovatdi. Nimaga bunaqa narsa tashkil qilyapti? Так, buni ham так, buni emas, mana buni kopiya qilaylik. Так, bunga turbusimizni olib tashlaymiz-da. Buni ham convert to editable poly berib, bu gal bunga bevel emas, bunga boshqacharoq beraman masalan, segment masalan, ikkita qarama-qarshi segment tanlangan holatda extrude beraman. Extrudan ham ishirib, ham segment qo'shish xususiyati bor buni. Так, buni qilib beramiz. I так, ikkita segment bu yerdan tanlab, loop qilamiz, chunki bitta tanlaganimizdan keyin o'zini yo'nalish bo'yicha boshqalarni ham tanlash uchun. Bunga ham extrude beramiz. Mana uje pamyatida nechta berganligim eslab qolganiga uje sraz berdi o'sha razmerni. Mana ikkita bir-biriga o'xshagan format, to'g'richi. Shu plane. Lekin buni poligon berish xususiyati boshqacha. Bunda boshqacha, bunda boshqacha. Bunga agar hozir turbusimiz beradigan bo'lsam, segment o'sha bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan, kesishayotgan segmentlardan iborat forma o'zgarmayapti. Bunda bo'lsa, forma o'zgaryapti. Yana o'sha bu dumaloq bo'lib qolyapti. Bu to'g'richaklikni yo'qotmayapti. Bunga sabab burchaklari tashkil qilinayotgan boshqacha bo'yapti. Ya'ni bizda turbusimiz berilganda o'zgarmaydigan qism vertex bo'ladi, agar mana mana burchagiga segment bermasak.
ya'ni to burchak hosil bo'lyapti, burchak ishlama diagonali shunaqa segment o'tmayapti. Agar masalan bunga vertex tanlab turib bitta segment qo'shamiz. Geometrida cut degan naqa bor. Instrument bor. Bu segment qo'shadi. Kesadi qanaqadir. Shunaqa kesish funksiyasi tarjimasida. Так, magnit yoqamiz, чтобы сразу burchagini tanlash uchun. Segment qo'shdik. И shu segment qo'shgan natijasida turbusimiz bersa agar buni burchagi уже o'zgaryapti. Xuddi mana bunga o'xshadi. Просто bunda masalan bunaqa uzoq, ya'ni kattaroq radiusda yumshoq bo'lmayotgani sababi bu ko'rdingiz, segmentni boya o'sha diagonaliga burchagini ulaganim uchun segment turbusimizda bu yog'i ham yumshoq bo'ladi. Ko'paytirganim sayin silliqlashib boraveradi. Mana bunga o'xshamaganini sababi bu segment yumshoq bo'lishini, kattaroq radiusda yumshoq bo'lishiga to'sqinlik qiladigan mana mana bu segmentlar to'sib turibdi. Shu to'silish asosida, ya'ni mana bular chegara bo'lib turibdiki, mana bu aylanishi mumkin faqat o'sha o'zini chegarasiga mo'ljallangan masofada. Mana mana bunda bu segmentni aylanayotganini to'sayotgan element yo'q, segment yo'q. Agar bunga ham qo'shishimiz mumkin. Pastroga tushib slice plane degan funksiyani yoqamiz. Slice plane masalan 90 gradus ровно aylantiramiz. Mana mana hosil qilib. 90 gradus slice qilsamiz kesadi bu tomondan. Yana 180 gradus qo'shamiz. И slice qilsamiz. Hamma tomonidan o'rtadan berdi, segment o'rtadan berdi. Turbusimizni beramiz. Bu уже dumaloq emas, to'g'ri chiqaroq hosil bo'ldi. Berganimiz faqat o'rtadan bo'ldi. Boshida yo'q edi. O'rtadan bo'lgan hisobiga уже segmentni chegarasi paydo bo'ldi. To'sib turadigan, turbusimizni darish ketadigan to'p nimasi paydo bo'ldi. Bu segmentni joylashishiga qarab, masalan, qanchalik yaqin yoki uzoq bo'lishiga qarab formani nimasi o'zgaradi, formasi. Так. Bu yerda hozir simetrichni ikkita tomonga mana hozir ko'rasiz. Mana buni ichini tanlayman desam, chetimni ham tanlab beradi. Buning uchun mana bu tomonda Windows Crossing degan narsani bitta bosib qo'yasiz. Interfeys darsida buni yaxshilab ko'rib olishingiz mumkin. Obyekt mana mana bu chizuvlar, mana chizuvlarga o'xshagan narsa. Bu tanlash hisoblanadi, mana chizayotgan narsa hisoblanadi. Obyekt yo bu obyekt ichida tanlanyapti yoki obyekt chetida tanlanyapti. Mana mana holatda bu chetida turganday bo'ldi. Bu ichida. İçide turganda faqat mana ichida mana bu chegara ichidagi obyekt tanlanadi deyapti. Agar bu chetida tursa, chetdagi ilinayotgan любой obyekt tanlanib ketaveradi degan. Bizga hozir mana ichi kerak. Buni tanlaymiz, buni tanlaymiz. Yoki rushnoy masalan buni tanlab, buni tanlab loop qorsiz bo'ladi o'zining yo'nalishi bo'yicha. Ya'ni uzilmasdan tutash ketayotgan liniyalarni bittada tanlab oladi. Bunga chamfer beramiz. 2 ga bo'ladigan funksiya. Chamfer berganimizda mana buni qo'yib boramiz. Ko'paytirsa, razmeri oshib boraveradi. Sal bu yoqqa keltiramiz. Tak, bitishgan bo'lsamiz, i turbusimiz beramiz. Mana bizda hamma tomonidan chegara hosil qilib qo'ydik. O'sha boya aytganimdek, chegara o'sha obyektni liniyalarini, ya'ni liniya emas, o'sha burchaklarni yo'qotmagan holatda turbusimiz berilganda forma masalan burchak bo'lib qolaveradi. Endi bu burchakligini bir o'tkirligini kontroli bu segmentlarni orasi qanchalik tak mana mana bu yerda hozir surmoqchi edim. Hozir bitta mana buni o'zining yo'nalishi bo'yicha turibdi. Tak. Agar aytadigan bo'lsam, mana bu tomondan o'zining yo'nalishi bo'yicha tanlayapman. Ikkita obyekt o'rtasida turishi kerak. Buning uchun mana 100 pivot pointni mana o'rtaga qo'yib qo'yamiz, chunki ikkita obyekt o'rtasida harakat qilsin. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, o'sha burchaklardagi segmentlarni qo'shilish, ya'ni uzoq yaqin natijasida siz burchakni yo juda o'tkir qilishingiz mumkin yoki juda yumshoq qilishingiz mumkin. Так. Ну вот та hozir. Bu yerda hozir mana rejimni yoqib qo'yamiz. Hozir kichkina qilganimda bu yer tomonim
ichiga sal primoy bo'ldi-yu, hamyog'i yumshoqroq bo'lib qoldi. Так, buni сразу burchak o'zini yo'nalishini yo'qotmagan holatda ko'rasiz, bitta tekstil yotibdi. Yo'qotmagan holatda surmoqchiman. Buning uchun edit geometriyada mana bu rejim edge qo'yib qo'yamiz. Edge da liniyalarni yoki vertexlarni произвольно surish imkoniyatimiz yo'q. Ya'ni sabab masalan, none da tursa edge la va move da biz surish nimalarni olib boramiz, ishlarni olib boramiz. O'zim qanaqa joylagan. Tepa pastga yoki yon tomonlarga bemalol sura olmadi. Edge rejim yoqilsa, bu tepa pastga sura bo'lmaydi. Faqat o'zini mana bu edge deb qo'ygan, ya'ni qovurg'asi yo'nalishi bo'yicha yuradi joylar. Xuddi shunga o'xshab, kodda kichik qotganda ham o'z yo'nalishi bo'yicha boshqara olmaydi. Sen kattaroq qilamiz, turbusimiz yoqsa. Sen burchagingizni vaqtiga olib ketdi. Kichkina qilamiz. Buni olib borishingiz mumkin, maksimalni kichkina qilib ham borishingiz mumkin. Masalan, juda kichkina bo'lgan paytda turbusimiz berganingizda, bu aslida burchakmi yo'qmi bilmay qolishingiz mumkin, lekin bu yerda hozir normal ko'rinadigan darajada berdik. Qora qilamiz. Bu yerda ham masalan, burchakda qanaqadir yumshoqligini sezishimiz mumkin. Endi mana shu burchaklarni o'ziga, tak bular bo'yicha tushundingiz? Tak buni endi qilib ko'rib, masalan, mustahkamlik suta xolasa. Tak burchaklar masalasida. Model yasayotganimizda modellarimizdan tashkil qiladigan narsa o'sha obyektimiz ko'rinishi. To'rtburchakda to'rtburchak. Dumaloqda dumaloq, dumaloqda shunaqa burchak yo'q, lekin to'rtburchakda bor. Biz obyekt yasayotganimizda o'sha poligonalni usul deyiladi. Mana shu qotgan hamma narsamiz poligon asosida yasayotgan modellar. I hamma yasaydigan modellarimizni boshida sodda holatda bo'ladi va bunga o'xshab yoki ish davomida kerakli ham segmentlarni qo'shgan holatda ishlaymiz. Endi ham segmentlarni qo'shib ishlaymiz. Eng tugallangan funksiya bu turbusimiz bergan holatda bizani akkanchatining tugallangan modelni chiqarish zadacha. Endi burchakli o'zi nima sababdan sразу nimaga masalan segment qo'shilyapti, burchak berilmayapti. Endi aytayotganim, turbusimiz o'zini poligonni nima deydi, orasi katta kichikligi qaramasdan obyektni zadachasi yumshoq qilish. Endi yumshoq qotgan chegarasini beramiz, segmentlarni qo'shgan holatda. Lekin mana shu segmentlarni qo'shayotganimiz ham aslida to'g'ri hisoblanadi burchaklarga. Sababi hayotda любой obyekt modelni qaramasa yo bir burchakli mebel bo'ladimi, yo bir metallo texnika bo'ladimi, hammasini burchagi o'tkir 100% o'tkirlangan burchak yo'q. Bu narsa faqat lezviyada bor. Daj lezviyani ham mikroskopdan qaraydigan bo'lsangiz, uning uchi aslida uchi tekis bo'lmagan narsa, ya'ni faqat qadr budur bo'lsa ham tekis emas. Prosta o'sha lezviyada ham agar 3D til bilan aytadigan bo'lsa, mana shu edge'larini orasi juda yaqin bo'lgan hisobiga turbusimiz qilinganda o'tkir bo'lib turadi. Zadacha shunaqa. Lekin любой obyektingizning hammasi qanaqadir cheti silulangan bo'ladi. Masalan, mebellarning o'zi silulanadi, tepa polirovka qilinadi. Nimaga? Shuni odamning qo'lini kesolmaslik uchun. Kalit, kompyuter bitta texnika hammasini burchagi bo'lgani bilan ularni silu tomoni bor. I bu silu narsa obyektlarimizga qanaqadir realizm beradi. Masalan, formada havo hosil qiladi. Bitta misol. Mana mana shu formani biz olaylik. Takini mana bunga boshqacha funksiya ham beraylik. Tak. Tak, mana bu tomoniga ham men nima beraman? Edge beraman. Tak, mana bu rejimni o'chirib qo'yamiz, shuni bemalol ishlash uchun. Tak, mana hozir bu yerda qarama-qarshi tomonga xsul beraman. Tak, segment qo'shdik bu yerda. Mana bu narsa hosil bo'ldi bizda.
to'g'ri chiqqanmanda o'qituvchi formamizga biza hech qo'shilmagan holatda turbo smoothie'ni berishimiz mumkin. Endi boshida turbo smoothie'dan berib o'tirishimiz shart emas. Так, loop qilamiz. Convert to vertex qilamiz, чтобы segmentlarni olib tashlash uchun. Так, и endi turbo smoothie'ni ochib qo'ysak ham bo'ladi menimcha. Mana ishda mana bu obyektga qaraganda bu obyekt formasi chiroyliroq hisoblanadi. Sababi bunda formada anaqa bor, nima deydi? Bir obyom bor. Obyom mana bunga o'xshab, bu ham tekst masalan, bu yo tekst, bu ham tekstu, lekin buni farqlayotgan narsa buni o'sha burchagini holati. Burchagini holatda bunda obyektimizda hayotga yaqinroq bo'lgan narsa bu. A bunaqa o'tkir burchakli forma hayotda bo'lmaydi. Bu ya'ni burchaklarni yumshoq qilishni sababi ham bu hayotga realni ko'rsatish uchun. Chunki sunniysi kompyuterligini bildirib qo'yadi. Ikkinchi narsa turbo smooth berganimizda o'sha sodda holatda yasab olganimiz ani, keyin nima deydi? Сложный сырлы объект qilib berish uchun. Так, endi shu yerda bu qism darsni tugatamiz, keyin hozir keyingi darsga o'tamiz.